Bu meni tuyamni suti emas, uni ta'mini bilaman. To'g'ri, Amirul Mo'minin. Sho'ring qursin, bu sutni qayerdan olding? Amirul Mo'minin, bo'taloq hamma sutni yemib qo'yibdi. Ommaning tuyasini sog'ib kelishga majbur bo'ldim. Nima? Menga olov beryapsanmi? Amirul Mo'minin, siz musulmon emassizmi? Ommaning tuyasida boshqalar kabi sizning ham haqqingiz bor. Shunchaki sut ichyapsiz. Musulmonlar molidan faqat o'z ulushimni olishim mumkin xolos. Unda o'zingiz va oilangiz uchun nafaqa oling. Musulmonlarga bosh bo'lganingizdan beri ancha qiynalib qoldik. Xalifalik bilan mashg'ul bo'lib, tijoratni tashlab qo'ydingiz. Yeyishga ovqatimiz yo'q. Baytul moldan sizga nafaqa belgilangani yo'q. Hojatim bo'lmasa musulmonlar molidan olmayman degandim. Endi muhtoj bo'lib qoldim. Baytul moldan qancha nafaqa olishga haqliman? Amirul Mo'minin bizdan ko'ra bilimliroq. Ayt. Yo rozi bo'lamiz, yo fikrimizni aytamiz. Haj va umraga yetarli bo'lsin. Qishki kiyim hamda yozgi kiyim oilamning ovqatiga yetsin. Oddiy musulmonga ajratiladigan ulush kifoya qilsa kerak. Adolatli fikr.